Assalomu alaykum, Chorvalar obunachilari. YouTube ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana свежий tuqqanidan, xudo xolisa. Toshkent viloyati, Qibrayy tumani, Kiribda, xudo xolisa. Uch qahramon postdan kirganingizda. Hozir tug'di mana sigirimiz. 2 soat bo'ldi. Доставка sini O'zbekiston bo'ylab qilib beramiz. 75 million so'm. Доставка sini O'zbekiston bo'ylab. 97 kodi bilan 715 7008. Yana qaytaramiz, 97 kodi bilan 715 7008. Ona bola свежий mana. Bolasi urg'ochi. Mana. Bundan oldingi tuqqanda, xudo xolisa, sigirimiz 35 tagacha sut bergan. Mana ostilari. Mana. Hech qanaqa muammo yo'q sigirimizda. Mana jonivor. Ekanning nomerlar 24 ga 7 aloqada, xudo xolisa. 97 715 7008. 1-2 million заклад berasiz, qolganini uyga borganda sigirni ko'rib, tekshirib, qolgan pulni beraverasizlar. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xolisa. Mana. Bugungi sanamiz yetmamiz hali, xudo xolisa. 25 avgust. Ey, qoch, tegma biron bolasiga. Mana 25 avgust, mana, xudo xolisa. Bola rosa baquvvat. Mana. Gibrid, urg'ochi. Mana. Obuna bo'lmaganlar obuna bo'lib qo'yasizlar, xudo xolisa. Chorvaline YouTube kanalimizga, Instagram kanalimiz bor, Telegram kanalimiz bor. Mana jonivor. Mana bolani qaranglar, 2 soatlik bola. Mana. Mana yo'ldoshlari o'zi tushyapti. Ручной туда-сюда bo'layotgani yo'q. Mana. Mana, xudo xolisa. Mana bolasi. Mana. 97 kodi bilan 715 7008. Xudo xolisa, keyingi videoda ko'rishguncha.